O'zbekiston Respublikasi Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi Afg'oniston fuqarolarini o'qitish ta'lim markazida qisqa muddatli 3 oylik kurslarni tamomlagan tinglovchilarga sertifikat topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Markaz va Birlashgan Millatlar Tashkiloti Taraqqiyot dasturi tashkiloti bilan hamkorlikda tashkil etilgan ushbu kurslarda tikuvchilik, avtomobil transporti hamda axborot kommunikatsiya texnologiyalari yo'nalishlari bo'yicha mutaxassislar tayyorlanmoqda. Aynan mazkur yo'nalishlarda 40 nafarga yaqin tinglovchilar o'z bilimlarini oshirdilar. Muxbirimizning hozirgi lavhasi shu haqda. Xabaringiz bor, shahrimizda Afg'on fuqarolarini o'qitish ta'lim markazi bir necha yillardan buyon faoliyat yuritib kelmoqda. Albatta, ushbu ta'lim markazida qo'shni xalq farzandlariga malakali o'qituvchi va murabbiylar ta'lim-tarbiya berishadi. Shubhasiz, ularning katta hayotda o'z o'rinlarini topishlarida egallagan bilim va ko'nikmalari muhim ahamiyat kasb etadi. Shuningdek, markazda tashkil etilgan qisqa muddatli kurslarda tahsil olgan Afg'on fuqarolarining ham bugun quvonchlari bir olam. Chunki bugun ular o'z yo'nalishlari bo'yicha bilim, ko'nikma va malaka egallash bilan bir qatorda maxsus sertifikatga ham ega bo'ldi. Bu loyihamiz 2021 yil dekabrda Yevropa Ittifoqi manbalari hisobidan Birlashgan Millatlar Taraqqiyot dasturi tomonidan amalga oshirilmoqda. Loyihamiz doirasida 136 ta hozirda o'qiyotgan afg'on talabalarini qo'llab-quvvatlash, ularni kontrakt to'lovlarini to'lab berish, undan tashqari yana 200 ta O'zbekistonda yashayotgan afg'on fuqarolarini tahsil olishga ko'maklashish, ularga imkoniyat yaratishdan iborat. Iyunda boshlangan bu loyihamiz bugun o'z nihoyasiga yetdi. 3 oylik qisqa kurslar, ya'ni ushbu 38 talabamiz 3 sohada ta'lim oldilar. Biz loyihadan juda ham katta umiddamiz. Loyihamizning maqsadi O'zbekistonda yashayotgan afg'on fuqarolariga imkoniyat, o'qish, ta'lim uchun imkoniyat yaratish, ularni qo'llab-quvvatlashdan iboratdir. Qisqa muddatli 3 oylik tikuvchilik, avtomobil transporti hamda axborot kommunikatsiyalar texnologiyalari yo'nalishlarida tahsil olgan ilk 37 nafar tinglovchilarga sertifikatlarni topshirish jarayoni chin ma'noda bayram tadbiriga aylanib ketdi. Tikuvchilik yo'nalishida o'qib o'rgangan xotin-qizlarning o'z qo'llari bilan tayyorlagan milliy va zamonaviy uslubda tikilgan liboslardan iborat bo'lgan amaliy ko'rgazmalar namoyishi esa tadbir qatnashchilarida katta taassurot qoldirdi. Shu uyda juda o'ltirib zerikkan edim. Afg'onistonda o'qituvchi edim o'zim. 18 yil o'qituvchilik qilgan edim. Keyin shu yerda keldik, bizlarda mana shu sharoitni shular bizlarda to'g'riladilar, juda xursand bo'ldik. Bizlar bulardan xursandki, shu 3 oyda bizlarda tikishni, pichishni o'rgatdilar bizlar. Yaxshigina qo'limiz to'g'ri bo'ldi. Birinchi mana shu O'zbekistonda rais sohibdan mana bu ustozlarimizdan bulardan hammasidan men tashakkur qilaman. Mingdan ming rahmat bularga, bizlarga shuncha yordam berdilar. Bizlar endi xolaymiz, kelajakda bizlar yana biron o'qishni davom ettirsak yo ishga uyga biron mashina olib uyga tikishni xolaymiz, tikamiz. Bugungi kunda hech bir inson hayotini axborot texnologiyalarisiz tasavvur eta olmaydi. Buni yaxshi anglagan axborot kommunikatsiyalar texnologiyalari yo'nalishi tinglovchilari ham bu sohani chuqur o'rganishda 3 oy qisqa muddat ekanligini ta'kidlab, biz bilan suhbatda shunday dedi. Bizda shu 3 oy muddatda shu IT bo'limini o'qidik, ammo bu muddat biz uchun ozroq kamlik qildi. Chunki bilasizki, bu zamonda hozir IT bo'limi rosa rivojlanib ketyapti. Shuning uchun biz istaymizki, shu 3 oylik adaqal 6 oylik yo 9 oylik chetagina zamon yo muddatni cho'zalsak, biz shu o'zimizni kelishtira olsak, bir kelajakda bir joyda biz bironta dars bera olsak yo biron joyda ishlay olsak, shu iqtisodiy lozdan ham bizlarni oilamiz uchun shu bizga bir dastak bo'lishi kerak. Hammasi shu yerda bilimimizni yuqori olib ketyapmiz, yo tikuvchilar bir san'at o'rganyapti kelajak uchun, shu ishlamoq uchun. Buning uchun biz hammamiz tashakkurlik qilamiz shu O'zbekiston rahbarlariga. Tadbirda so'z olganlar ushbu bitiruvchilarni bugungi erishgan yutuqlari bilan muborakbod etish barobarida ularga kelgusida yurtimizda o'z faoliyatlarini yo'lga qo'yishlari uchun lozim bo'lgan tushuncha va tavsiyalarni ham keltirib o'tishdi. O'z o'rnida tinglovchilar ham mutaxassisliklari bo'yicha ishlab chiqarish korxonasi va oilaviy tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish kabi istiqbolli rejalarni o'z oldiga maqsad qilib qo'yganliklarini bildirib o'tishdi.